Salom, sizlar bilan navbatdagi videolarda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi videomizning mavzusi Xitoy va undagi hozirgi kunda global muammo bo'lib kelayotgan koronavirus. Koronavirus o'zi nima? Bu qayerdan chiqdi? Hozirgi kunda uning asosiy tarqalish o'choqlari qayer? Ularni shu video davomida o'rganib chiqamiz. 2019-yilni va 2020-yilni eng asosiy muammolardan biri bo'lgan yilni boshidayoq muammoga aylangan dunyo bo'yicha birinchi o'rindagi muammoga aylanib borayotgan koronavirus. Bu koronavirusni nima uchun koronavirus deb atalgani, u qanday tarqaydi, nima alomatlari bor, qanday oldini olinadi. Demak, bularni videoni oxirigacha ko'rsangiz, demak, bilib olishga harakat qilamiz. Bu kasallik Xitoyning Uxan shahrida hayvon bozoridan tarqaganligini aytishmoqda. Bundan ancha yillar avval 14-asrda ham Xitoyning xuddi shu Uxan shahrida xuddi shunday kasallik chiqqan va buni qora o'lim nomi bilan atalgan. Bu kasallikning natijasida ko'plab insonlar, mingdan ziyod insonlar ham halok bo'lishgan va 10 minglagan, 20 minglagan odamlarga yuqqan. Demak, hozirgi kunda nima uchun yana xuddi shu shaharda bu kasallikni chiqqani juda ham qiziq. Nima uchun bu kasallik Xitoyda chiqadi? Demak, Xitoylarni bilamiz. Hamma narsani yeydi. Quruqlikda mushni, suvdan kemi va osmonda samolyotni yeyishmaydi xolos. Demak, bu kasallik hayvondan kelib chiqqan deb aytishmoqda. Ko'proq Xitoyda uchraydigan Xitoy kobrasi va ya'ni xuddi shunday ilon turlaridan biri chipor ilon deb ataladigan Xitoyda ko'proq ko'rinadigan ilon turlarida bo'ladi deb olimlar aytishmoqda. Ushbu kasallik 2019-yilning dekabr oyida Kanagawa shahrining 30 yoshli fuqarosi birinchi bora kasallanganligi haqida ommaviy axborot vositalariga xabar berishdi. 2020-yilning 24-yanvardagi statistikaga qarasak, 839 kishi shu kasallikni yuqtirgan va undan 25 kishi olamdan ko'z yumganligini yana bir bora ommaviy axborot vositalariga xabar berishdi. Bu kasallik shu qatorda Tailand, Tayvan, Yaponiya, Janubiy Koreya, Amerika, Gonkong, Filippin, Avstraliya kabi davlatlarda ko'rilganligini ham aytishmoqda. Hozirgi kunda respublikamizda ushbu kasallik bilan kasallanganlar hali qayd etilmadi. Lekin chet ellar bilan iqtisodiy, siyosiy, sayohat, ish yuzasidan va shunga o'xshash ishlar bilan shug'ullanadigan odamlar orqali yoki bo'lmasam bizning respublikamizga kirib keladigan turistlar orqali bu kasallikni qo'zg'atuvchi viruslarni kirib kelish xavfi mavjud. Buni oldini olish uchun chet ellarga ish safarlari, sayohat uchun boradigan fuqarolarimizga bu kasallikni oldini olish, qanday himoyalanish kerak ekanligi haqidagi tushunchani yaxshilab tushuntirishimiz zarur. Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan hozirgi kunda Xitoyda aholi o'rtasida koronavirus turkumiga kiruvchi insondan insonga yuqish orqali pnevmoniya kasalligini keltirib chiqaruvchi virus haqida barcha joyda gapirilmoqda. Koronavirus qanday kasallik? Bu tarkibida 30 dan ortiq qo'shimcha viruslarni olib yuruvchi infeksiya bo'lib hisoblanadi. Xitoyda tarqalgan bu koronavirus kasalligi o'zi bilan hozirgi kunda 230 dan ziyod odamni olib ketdi va 6000 dan ziyod odam hozir yuqqani va karantin ostida tutilmoqda. Bu kasallik 2019-yilning dekabr oyida xitoyliklarni qandaydir bir bayramini tomosha qilish uchun dunyoning har xil joylaridan turistlar borgan va shu kasallik tarqalgan kunlari shu Xitoy davlatining Wuhan shahridan 5 million turist, ya'ni sayohatchi, demak, shu Xitoy davlatidan chiqib ketgan. Bu degani, bu 5 million aholi endi nechta davlatga tegishliligini endi bila olmadik. Mo'sht 20 ta, mo'sht 30 ta, mo'sht 5 ta asosiy mashhur davlatlardanligi hozirgi kunda aytilmoqda. Yuqorida aytib o'tgan davlatlarimda asosiylari, demak, kuzatildi.
Xitoy ma'muriyati hozirgi kunda bu kasallik tarqalgan Wuhan shahrini, ya'ni 32 million aholisi bor bu shaharni karantin ostiga olgan. Barcha militsiya xodimlari bu shaharga kirish va chiqish yo'llarini yopishgan. Butunlay hech kim kirmaydi va chiqmaydi. Bu shaharda yashovchi xalq esa tashqariga faqatgina oziq olish uchun yoki yuzlariga taqish uchun respiratorlar bir marta ishlatish uchun yoki bo'lmasa bint olib uni niqob qilib yuzga maska qilib demak respiratorlar olish uchun chiqishmoqda va bu respirator olish uchun navbat juda ham uzoq cho'zilib ketyapti. Demak qanchalik ham metr qanchalik kilometrgacha ham cho'zilib ketyapti. Bu odamlarni vahimaga solmoqda. Faqatgina 5tadan respirator sotiladi bir kishiga. Respirator yetkazish, yuzga maska yetkazish juda ham qiyin vaziyatga kelib qoldi. Ushbu kasallik tashqi muhitga va zararsizlantiruvchi omillarga chidamli hisoblanmoqda va bu kasallikka hozirgi kunda hali davo topilmadi. Faqatgina bu kasallikni sekinlashtiruvchi yoki bo'lmasa kuchayib ketmasligini oldini vaqtinchalik ushlab turuvchi boshqa kasalliklarni vaksinalarini hozirgi kunda ishlatilmoqda. Kasallik xastalangan odamda havo tomchilari orqali yoki bo'lmasa maishiy muloqotlar orqali yuqadi. Bemorlarda umumiy holsizlik, yo'tal, isitmani yuqori bo'lishi, tomoq og'rishi, tana haroratining ortishi, bronxit, pnevmoniya kasalliklarining alomatlari kuzatiladi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, koronavirus keltirib chiqargan kasallikni gripp kasalligidan farqi shundaki, insonda asoratlar bilan o'tishi va natijasi o'lim bilan tugash ehtimoli yuqoriligi. Chunki bu kasallikka qarshi odamlarda hali himoya qilish holati, immuniteti rivojlanmagan va bu odamlar inson xalqlar o'rtasidagi pandemiyaga olib kelishi mumkin. Shamollash virusi inson tanasidan tashqarida 24 soatdan kam yashaydi. Qattiq oshqozon og'rig'ini keltirib chiqaradigan koronavirus esa inson tanasidan tashqarida bir necha oy yashashi olimlar tomonidan aniqlandi. Koronaviruslar viruslar oilasiga mansub atipik pnevmoniya kasalligini chaqiruvchisiga o'xshab ketuvchi virus bo'lib, bemorlarda oddiy shamollashdan to o'tkir og'ir respirator sindromi deb nomlanuvchi og'ir kechuvchi kasallikni keltirib chiqaradi. Atipik pnevmoniya bundan oldin ham Xitoyda 2002-yil kuzatilgan va bunda 37 davlatda kuzatilgan. Bundan 8000 dan ortiq odam kasallangan. Yangi koronavirus xususiyatlarini hozirgi kunda ko'plab davlatlarning laboratoriyalarida olimlar tomonidan o'rganilmoqda. Va olimlar o'rgangan ma'lumotlarga ko'ra, uni qo'zg'atuvchisi topilgan va unga 2019 nCoV nomi berilgan. Ushbu virus tashqi muhitga va buni zararsizlantiruvchi vositalarga chidamliligi aniqlangan va bunga hali vaksinalar topilmagan. Shuning uchun boshqa viruslarga qarshi bo'lgan vaksinalarni bu kasallikka hozircha ishlatilmoqda va olimlar tomonidan izlanishlar jadal suratda davom etmoqda. Shuni ta'kidlab o'tish lozimki, nafaqat koronavirus kasalligi, balki boshqa yuqumli kasalliklarni oldini olishning eng samarali usuli bu shaxsiy va jamoat gigiyenalariga qat'iy amal qilishdan iborat. Yuqumli kasalliklarni oldini olish nafaqat tibbiyot xodimlarining vazifasi, balki o'zini, oila a'zolarini, vatanimizni, kelajagi bo'lgan farzandlarimizni yaxshi ko'rgan, ularning kelajagini o'ylagan barcha ota-onalarning vazifasi deb o'ylayman. Mana videoni ham oxiriga yetib keldik. Bu videoda aytilgan ma'lumotlar sizlarga foyda keltirsa, juda ham xursand bo'laman. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing. Shu orqali bu video boshqa do'stlarimizga, yurtdoshlarimizga, chet davlatda yurgan yurtdoshlarimizga yetib borsa, agar ular ham bir kerakli ma'lumotlarni olishsa, bu juda ham ulug' yaxshi ish bo'ladi. Demak,
bundan keyingi videolarda bundan qiziqroq ma'lumotlar bilan, bundan yaxshi ma'lumotlar bilan sizlar bilan uchrashguncha deb qolaman. Hozircha esa xayr, keyingi videogacha o'zingizni ehtiyot qiling.